Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda biz Ruby'ga oid bo'lgan o'zgaruvchilarni ko'rib chiqamiz. Men boshqa tillarda bilmayman, lekin Ruby'da 4 xil o'zgaruvchi bor. Birinchisi local o'zgaruvchisi. Buni ko'rinishi mana bunday bo'lishligi mumkin. Mana bunday ko'rinishlarda yozishligingiz mumkin. Hozir nima deb turganimni tushunmay turgan bo'lsangiz, 1-2 daqiqadan keyin tushuntirish beraman. Ya'ni tushuntirishga harakat qilaman. Ko'rinishini hozir qanaqa ko'rinishligini ko'rsatib o'tkazyapman, xolos. Hozir o'zgaruvchilarni odam tilida tushuntirishga harakat qilaman. Birinchisi tepada ko'rganlaring local o'zgaruvchisi. Hozir bugun o'zi shu dars, shu masala bo'yicha dars bo'ladi. Ikkinchisi bizda instance o'zgaruvchisi. Buni ko'rinishi kichikcha bilan bo'ladi. Va uchinchisi bizda bo'ladi class o'zgaruvchisi. Bu dvoynoy o'zgaruvchi, dvoynoy kichikcha bilan. Va to'rtinchisi global o'zgaruvchi. Buni ko'rinishi dollar belgisi bilan bo'ladi. Endi bugun o'tadigan narsamiz local o'zgaruvchisi bo'lganligi uchun bular haqida ma'lumot bermayman. Mana pastdagilar haqida ma'lumot bermayman, faqat local da beraman. Agar local da o'rganmaganingizdan keyin instance ham oson bo'ladi. Bular bir-biriga juda o'xshash, mana ikkovsi. Global da Ruby'ni chiqargan odam o'zi maslahat bermagan ishlatish tilini. Nimagaligini men bilmayman. Hali global darajasiga yetib kelganim yo'q. Xo'p, bularni o'chiryapman. Bugungi o'tadigan narsamiz name, ya'ni local variablelar, local o'zgaruvchilar bo'ladi. Agar siz bu videoni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, biroz oldin aytdim, tushuntirib o'tkazaman dedim. Tasavvur qiling. Siz bir tumanda hokimisiz yoki bir kattasiz. Sizning ofisingizda har birta o'sha tumaningizning mahallalarini delosi ochilgan. Xohlagan mahallangizdagini ismi yozilgan delolar bo'ladi deylik. O'sha masalan bitta Hamza ko'chasi bor, bittasida Navoiy ko'chasi bor. Har birtasining delosi shkafingizda turibdi. Va o'sha deloga yonma-chesiga o'sha yozilgan bo'ladi. Misol uchun Navoiy ko'chasi, Palonchi ko'chasi, misol uchun. Sizga shu ko'chadagi palonchi odam kerak bo'lsa yoki shu ko'chaga oid bo'lgan ishlar, vodoprovod, elektrichество hammasi o'tgan narsa ko'rmoqchi bo'lsangiz, o'sha deloni olib ko'rasiz. Sizni ishingiz qulay bo'lishligi uchun siz deloga ism yozib qo'ygansiz, Hamza ko'chasi yoki Navoiy ko'chasi. Sizga bu qulaylik beradi. Agar delolarda o'sha delolarda ism bo'lmasa, siz adashib ketishingiz mumkin. Hozir men aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, men odamni tilida tushuntirishga harakat qilyapman. Masalan, deylik, Hamza ko'chasi deylik. Hamza Street deylik mana. Va bekka yozamiz. Misol uchun yozib chiqishingiz mumkin, xohlaganingizni ism sharflarni, nimalarni yoz, adreslar yozib chiqishingiz mumkin. Misol qilib aytdim, xolos. Xuddi shunga o'xshagan, siz aytishingiz mumkinki, nima deylik? Masalan, avto dish deb turib, yoniga Mercedes, BMW, Audi yozishingiz mumkin, misol uchun. Endi siz avto deloyizni olgan paytingizda ichida avto mashinalarga oid narsalar bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshagan. Tushunarli-a? Men biroz misol keltirdim. Endi bu yerda boshqacha misol keltiryapman. Tushunib oldingiz-a, o'zgaruvchi nimaligini. Endi o'zgaruvchini chaqirishligingiz uchun nima qilishingiz kerak? Puts avto yozasiz, bo'ldi. Misol uchun. Endi buni chaqiramiz. Ekranni 2ga bo'lib olaman. Hop. Ruby variable. Ko'rdingiz. Men chaqirdim, programmani ishga tushirishim bilan natija chiqdi. Puts avtoni chaqirdi. Avto, ya'ni siz deloyingizni, avto deloni olganingizda, ichini ochganingizda nima kelib chiqdi? Ichiga yozgan narsalaringiz kelib chiqdi. Avto deloyingiz ichida qaysi mashinalar bor ekan. Tushunarli-a? Endi ikki xil uslubda tushuntirdim. Endi buni matnda ichida kelsa nima bo'ladi?
qanday bo'ladi bu matnda ichida kelsa? Misol uchun. Matnda ichida kelsa bilamiz, biz matnlarda o'sha boshida o'tganimizda put sprint nimalarini o'tganimizda ozgina tushuncha berib o'tdim. Hozir mana agar bunu hozir bitta qo'shtirnoq qilib ochadigan bo'lsam, menda nima bo'ladi? Xato beradi. Masalan, avto. O'tkazaman programmani, yana ishga tushiraman. Ko'ryapsizlar, faqat avtoni o'zi chiqdi xolos. Bundan oldin avtoni chaqirganimda kelib chiqqanida bunda chiqmadi. Sabab? Sabab matnda ichida o'zgaruvchi bunaqa uslubda chaqirilmaydi. Chunki matnda ichida matndan o'zgaruvchini ajratib olishlik uchun boshqacha ko'rinishda nima qilishligimiz mumkin. Masalan, hozir gapim yaxshi tushunarli bo'lishligi uchun mana bunday qilaman. Men yoqtirgan avto deylik, ha? Endi hozir men yoqtirgan avto chiqadimi yoki tepadagi avto chiqadimi? Tekshirib ko'ramiz. Programmani ishga tushiryapman. Men yoqtirgan avto chiqyapti. Lekin tepadagi Mercedes, BMW, Audi chiqmadi. Shuning uchun, ya'ni o'zgaruvchi bilan matnda farq shuki, bitta o'zgaruvchini ichida chaqirishlik uchun, misol uchun. Men yoqtirgan avtomobillar deyildi. O'zgaruvchini ichida mana bunday uslubda chaqiriladi. Panjara va figurni qovus ichiga yozasiz avto. Mana endi kelib mana bunday uslubda chaqirasiz ki, keyin mana bu spiskga chiqadi, mana bu list chiqadi. Lekin bitta hozir enterni bosib chaqirsak ham yana kodimiz ishlamaydi. Nimaga? Chunki biz ishlagan narsa, ya'ni biz matnni bittalik qo'shtirnoqqa olib chaqirganligimiz. Bittalik qo'shtirnoqda ichida nimani chaqira olmaysiz? Nima deydi? O'zgaruvchini chaqira olmaysiz. Demak, tushunarli bo'ldi. Matnni o'zgaruvchidan ajratishlik uchun mat o'zgaruvchini mana bunday narsani ichiga yoziladi. Panjara figurni qovusi ichiga yozasiz va dastur o'zi ajratib oladi ki, ha, bu o'zgaruvchi ekan deydi. Tushunarli bo'ldimi? Nima deb turganim? Endi hozir men programmani ishga tushiraman gapimni isboti uchun ishlamasligini. Qanday yozilgan bo'lsa shunday chiqadi. Programmani ishga tushiraman. Ko'rib turibsizlar, men yoqtirgan avtomobillar avtoni o'zi chiqdi xolos. Sababi o'sha puts darsligimizda aytilgan narsa. Bittalik qo'shtirnoq ichida o'zgaruvchilar ishlamaydi. Shuning uchun biz buni olamiz. Bittalik qo'shtirnoqni o'chirib tashlayman va buni kesib olamanda ikki tali qo'shtirnoq ichiga solaman. Ana endi o'zgaruvchimizni ko'rinishi ham o'zgardi. E'tibor berdilaringmi? Ko'k rangga o'tdi. Ya'ni buni o'zgaruvchiligini nima qildi? Xo'p, tushunarli bo'ldi. Endi programmani ishga tushiraman. Ko'rib turibsizlar. Men yoqtirgan avtomobillar Mercedes, BMW, Audi. Ko'rib turibsizlar. Tushunarli bo'ldi. Tushunmadingiz. Endi bitta narsaga e'tibor beramiz. Hop, bunu biraz modern takomillashtiramiz, boshqacha ko'rinishda yozamiz. Name, ism. Age. Bularda o'zim xohlagan ism qo'yishligim mumkin. Name, age, address, misol uchun xohlagan adresimni qo'yishligim mumkin. Yunusobod, 14-kvartal. Misol qilib yozyapman, xolos, men bilmayman, anaqa nima bormi yo'qmi, 14-kvartalda bormi yo'qmi bilmayman. Xo'p, tushunarli bo'ldi. Misol uchun yozaylik. Endi
e'tibor beringlar. Hozir bu yozgan narsam to'r qator bo'ldi. To'g'rimi? To'r qator bo'ldi va bitta hozir bu darsligimizda nafaqat o'zgaruvchi, lokal o'zgaruvchi not yapmiz, balki uni chaqirishni ham o'tdik. Endi buni qisqa yozishni ham, qisqa holatda chaqirishligimiz ham mumkin. Masalan, hozir biz kod yozgan paytimizda to'r qatorini egalladik. Endi buni chaqirmoqchi bo'lsak ham put name put age yani misol uchun put ko'ryapsizlar kodimiz salkam 10 qatorga yaqinlashib qoldi. Men chaqiruvchi nima bilan o'zgaruvchilarni joyini biroz ochib qo'ydim. Aslida 8 qator bo'ladi. Endi buni qisqaroq yozish uslubi ham bor. Oldin programmani ishga tushirib ko'ramiz. Programmani ishga tushiramiz. Mana ko'ryapsizlar, programma ishga tushdi. Endi buni qisqaroq yozishda uslubi qanday bo'ladi? Buni tepaga chaqiraman va virgul qo'yaman. Bekka virgul qo'yaman. Bekka ham chaqirib turib, keyin virgul qo'yaman. Kodlayni qisqartirish. Xuddi shu narsa. Programmani ishga tushiramiz. Har bir marta programmani ishga tushirgan paytimda men oldin sarayt qo'yibman, keyin programmani ishga tushiryapman. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p, endi bitta narsa bizda hozir ikkitadan bo'lib ketdi. Tepada baribir kodimiz qisqarmadi. Qisqardi jam uchun emas. Bu yerda chaqirish uslubini mana uni olib tashlaymiz endi. Shu yerda o'zida nima qilib chaqirsak bo'ladi? Age jinsi va address. Nima qilamiz? Endi ikki qator bo'ldi. Programmani yana ishga tushirib ko'ramiz. Ko'ryapsizlar, mana bunday holatda chiqdi. Buni biroz o'zgartiribroq qilib ishlatib ko'rishimiz kerak hozir. Hozir ko'rsataman. Agar nima bo'lmasa, ashibga bermasa. Hozir bunday qilamiz. Bunday qilamiz. Programmani ishga tushirib ko'ramiz. Mana endi to'g'ri bo'ldi, virgul emas, anaqa. Ko'ryapsizlar, qanaqa uslubda yozilishlaydi? Mana hozir biz 9 qatorlik, ya'ni pashti 8 qatorlik bo'lgan narsani 2 qatorga sig'dirdik. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi buni biroz yana nimaga qorishtiraman? Matnga qorishtiraman. Tushunarlimi? Hozir buni tushunib oldinglar, qisqa yozishni ko'rib oldinglar, qanaqa yozilishligini ham ko'rib oldinglar. Matnni ichida qanaqa chaqirishni ham ko'rib oldinglar. Endi biroz gap tuzamiz, biroz chiroylilashtiramiz kodni. Buni hozir bunday qilib olib tashlaylik. Xo'p, matn ochamiz. Bunday qilsak ham bo'ladi. Foyiz bunday qilaylik. Amaliyot qilaylik o'tgan narsalarimizni. Xo'p, sizning ismingiz qanaqa qilib chaqiramiz? Name misol uchun yo'q, bunda ishlatmasak bo'lardi. Adashmasam, buning uchida ashibga berishligi mumkin, to'g'ri. To'xtab turing. Mayli, bitta sinab ko'raveraylik. U sinasak xato qilib, ancha nima o'rganib olamiz. Sizning ismingiz palonchi va yoshingiz esa yana ochamiz va age ni qo'yamiz. Siz kechirasizlar, pastga tushib ketdi. Siz hozirda endi bizda
biz o'tgan darsda nimani o'tgan edik? Mana shu foiz bilan nimani ochishni o'rgatgan edik matnda atrofiga. Hozir shuni endi praktika qildik. Nima bilan chaqiryapmiz? O'zgaruvchilar bilan chaqiryapmiz. Endi ko'ramiz, ishlatib ko'ramiz, ishlarmikan. Sarayt qilaman. Programmani ishga tushiraman. Programma ishladi, ko'rib turibsizlar. Sizning ismingiz Ahmad, yoshingiz esa 15. Siz erkak kishisiz, hozirda Yunusobod 14-kvartalda o'tirasiz, to'g'rimi? Programmaga e'tibor beringlar, yaxshilab qaranglar, nimani dabavit qilishimiz kerak, ya'ni nimani qo'shishimiz kerak, o'zlaring nima qilsang bo'ladi. Masalan, bitta sizning ismingiz Ahmad, yoshingiz esa 15 deb kelgan shakka da nima qo'ysak bo'ladi, masalan, da. Misol uchun, siz erkak kishisiz, bitta to'g'ri, to'g'ri. Hop, bitta misol uchun birinchi darslarimizni biz ilgariga o'tgan ilgi darslarimizni ko'rmagan odamlar bo'lsa, maslahat berardim ko'rishlikdan agar vaqtlaring bo'lsa. Agar bu darslikni endi ko'rishni boshlagan bo'lsangiz, u ham bo'laveradi. Chunki u eski darsliklarimizda ko'p narsa tushunarli bo'lishligi uchun o'zbek tilida yozganmiz. Hozir bitta inglizchada yozyapmiz ko'p narsani, chunki bo'lajak ishlaring ingliz tiliga aloqasi bo'lgan ishlar bo'lishligi mumkin. Ya'ni sizlar dasturchi bo'lsalaring, ishlaydigan joyingiz ingliz tilida, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ingliz tilida ishxonalar ingliz tilida ishlashligi mumkin demoqchi edim. Ya'ni bo'lajak kiradigan joyingiz inglizcha gaplashishligi mumkin. Siz inglizchani bilishingiz kerak. Shuning uchun nima qilyapman? Inglizchada yozishga harakat qilyapman. Xo'p, davom ettiramiz. Biz bitta ba'zi bir narsalarni yozdik hozir. Yana takomillashtirishda davom etamiz. Xo'p, oxirgida to'g'rimi kalimasini bekorga qo'yganim yo'q. O'z-o'zidan qo'yib qo'yganim yo'q. Buni hozir takomillashtirish uchun qo'ydim. To'g'rimi so'zidan keyin ikki nuqtani qo'yib qo'yishim kerak yoki shunday qolsa ham bo'ladi yoki probel yozib qo'ysam ham bo'laveradi va bekka put stone'iga print qo'ysam, shetda o'zidan davom etib ketadi. Masalan, hozir tushuntiraman. Programmani takomillashtirishda davom etamiz va betga savol deydimi, answer deydimi, question deydimi? Question deylik misol uchun. Men o'zgaruvchiga o'zim nom beryapman, xolos. Siz dars paytida o'zingiz xohlagan nimani berishligingiz mumkin. Nomni berishligingiz mumkin. Inglizchaga yozish shart emas. Men misol nimasida aytyapman, xolos, tariqasida. Name to'niga xolisiz ism qo'ying, age to'niga yosh, sex to'niga jins, address to'niga manzil, shunaqa qilib o'zingiz nima qilsangiz bo'laveradi. Xo'p, question faqat chaqirish paytida ham xuddi shu narsalar esingizda qolsin, o'zgaruvchilarni chaqiryapsiz-ku, o'sha esingizda qolsin, tushunarlimi? Question gets qilaylik va getsdan keyin oldin bitta shuni sinab ko'raylik. Shetda yana kodni pastiga tushib davom ettirib ketishim kerak, lekin darslarimizni boshlang'ichlar ko'rganligi uchun Athena ashibga berishini xohlayman. Shu ashibkani keyin baravar to'g'irlashligimizni xohlardim. Chunki yosh yangi boshlaganlar ashibka qiladi. O'sha paytda keyin nima savol tug'ilmasligi uchun men ham ashibka qilsam, keyin birgalikda nima qilamiz? Yechishga harakat qilamiz. Tushunarlimi? Xo'p, programmani ishga tushiraman. Gets qo'shimchasini bekor qo'yganim yo'q. Sizning ismingiz Ahmad, yoshingiz falon ketdi. Oxirgida kursor migat qilib turibdi. Gets shunaqa narsaki, toki siz biror narsa yozmaguningizgacha yoki enter tugmasini bosmaguningizgacha tinib tinchimaydi. Ana shunday kursor nima qilib turaveradi. Hozir biz biror narsa yozmaguningizgacha nima chiqmaydi? Kompyuter programma yopilmaydi. Shuning uchun biror narsa yozishimiz kerak. Ya'ni Yunusobod 14-kvartalda o'tirasiz, to'g'rimi? Qarachi, bu yerda aytilgan narsa to'g'rimi yoki noto'g'rimi haqida so'rayapti. Siz xolisiz, ha, to'g'ri deb yozishingiz mumkin. Va enter tugmasini bosasiz. Biror narsa kiritib, enter tugmasini bosishingiz shart. Bosdingiz, programma chiqib ketdi. Hech qanaqa natija chiqmadi. Xo'p, bundan keyin natija chiqishligi uchun biz nima qilamiz? Yana qo'shamiz. Pastga tushiraman. Yozaman. Ha. Yeah,
o'qib yana boshqadan programmani ishga tushirmoqchiman, lekin biroz balaparchi bo'lib ketdi bet. Ha, deyman, intibdi bo'lsaman. Unday bo'lsa siz ishga qabul qilindingiz. Aslida ba'zi bir narsalar bor. Masalan, o'tgan darsda o'tganmiz, getsdan keyin nuqta qo'yib chomib qo'yishlarda, ularni qo'yasizlar o'zlaring. Shu getsga oid bo'lgan narsalar juda ko'p narsalar bor, bularni o'tishim kerak. Lekin variablega oid bo'lgan narsalarni oz bo'lsa ham o'rgatdim deb o'ylayman. Sizlarga kelajakda kerak bo'lishligi mumkin. O'zlaring mana bu narsani amaliyot qilib ko'ringlar. Men aytdim foiz bilan figurni qo'shib berdim-ku, shuni o'rniga ikki tali qo'shtirnoq qo'yib yozishga harakat qilinglar va o'zlaring xohlagan o'zgaruvchilarga boshqa ismlarni berib dastur yasashga harakat qilinglar. Qolgan o'zgaruvchiga oid bo'lgan darslarimiz keyingi darslarda, bundan keyingi darslarda emas, umuman darslarda ichida yana qo'shimcha bo'lib ketaveradi. O'zlaring ko'rasizlar. Getsga oid bo'lgan darslarda ham xudo xolisa ko'rasizlar. Faqat biroz sabr qilishlinga to'g'ri keladi, chunki mana bu matnlarga oid bo'lgan, o'zgaruvchilarga oid bo'lgan funksiyalar, metodlar juda ko'p. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Like bosishni unutmang.